hozirgi zamonaviy saylovlarning asosi qadimgi Yunoniston hamda Rimga borib taqaladi. Afinada ham, Rimda ham demokratik jarayonda ishtirok etish shaxsan ozod bo'lgan erkak fuqarolarga mumkin edi. Ayollar va qullar esa ovoz berish imkoniyatiga ega bo'lishmagan. Afinaning bosh boshqaruv organi bo'lgan 500 kishilik kengashda kim xizmat qilishini hal qilish uchun afinaliklar saralash deb nomlanuvchi xizmat tizimidan foydalanishgan. Afinada 10 ta qabila bo'lgan va har bir qabila 500 kishilik kengashda 1 yil xizmat qilish uchun 50 nafar fuqaroni ta'minlashga javobgar bo'lgan. Har bir munosib fuqaroga shaxsiylashtirilgan token berilgan va bu tokenlar kengashda har bir qabila hissasini tasodifiy tanlash uchun uzoq vaqtdan beri yo'qotilgan texnologiyadan, ya'ni naychalar va tublarning o'z ichiga olgan uskuna Cleoterion deb nomlangan maxsus mashinaga kiritilgan hamda random orqali tanlangan. Afinada barcha qonunlar va sud ishlari assembleya, ya'ni har bir erkak fuqaro o'z fikrini bildiradigan ommaviy demokratik organ tomonidan hal qilingan. Afinaning 60 mingtagacha fuqarolaridan 6 mingga yaqini muntazam ravishda assembleya majlislarida qatnashgan. Assembleya Pnix deb nomlangan tabiiy tepalikdagi amfiteatrda yig'ilgan. Pnix so'zining ma'nosi Yunoncha bir-biriga mahkam o'ralgan degan ma'noni anglatadi va 6000 dan 13000 gacha odamni sig'dira oladi. Assembleyaning kundalik kun tartibi 500 kishilik kengash tomonidan belgilangan, ammo keyin barcha qonunchilik hamda hukumat siyosati ovozga qo'yildi. Ovoz berish qo'llarni ko'tarish orqali o'tkazildi va g'olibni 9 ta prezident aniqladi. Ma'lumot o'rnida afinaliklar Cleoterion orqali tanlash tizimini yolg'on deb ehtimolga kelishganligi uchun nomzodlarni qo'l ko'tarish orqali aniqlay boshlagan. Afina assembleya tomonidan saralanadigan bir nechta lavozimlar bor edi. Ularning eng mashhuri harbiy generallar bo'lgan. Har yili 10 nafar general assembleyaning oddiy ovoz berish yo'li bilan saylangan. Videoning boshida ta'kidlaganimizdek, saylovda shaxs nafaqat ma'lum bir mansabga saylangan va xuddi shunga o'xshash saylov orqali surgun qilingan. Misol uchun Afinada jamoat arbobi sharmanda bo'lsa yoki shunchaki demokratiya uchun juda mashhur bo'lib qolsa, u maxsus ostrakizm saylovi orqali 10 yilga surgun qilinishi mumkin edi. Ostrakizm saylovlarida assembleyaning har bir a'zosiga kichik bir bo'lak sopol topshiriladi va quvg'inga loyiq bo'lgan odamning ismini yozish kerakligi aytilgan. Agar kamida 6000 kishi bir xil ismni yozgan bo'lsa, eng ko'p ovoz olgan odam Afinadan 10 yilga haydalgan. Mashhur misollardan biri eramizdan avvalgi 472 yilda quvg'inda vafot etgan Salamis jangida afinalik harbiy qahramon Korsarga qarshi kurashda qatnashgan Femistokldir. Femistokning siyosiy dushmanlari uning ismini yuzlab yoki minglab sopol parchalarga oldi dan yozib qo'yishgan va ularni assembleyaning savodsiz a'zolariga tarqatishganligi haqida dalillar mavjud. Rimda saylovlarning ayrim jihatlari bugungi kungacha saqlanib qolgan. Assembleyalarda ovoz berish xuddi Afina modeli kabi boshlandi. Majlisning har bir a'zosi qo'lini ko'tarib ochiq ovoz berishdi. Ammo vaqt o'tishi bilan badavlat homiylar Rim assembleyasi a'zolariga ma'lum bir tarzda ovoz berish uchun bosim o'tkazayotganligi ma'lum bo'ldi. Shuning uchun ovoz berish yashirin tarzda o'tkazilishi kerak edi. Miloddan avvalgi 139 yil Rimda yashirin ovoz berishning yangi turi joriy qilingan. Ya'ni yog'ochdan yasalgan planshet bo'lgan va uni tashqi tomonidan mumi bor edi. Ovozingizni mum barag'iga yozib, keyin butun planshetni saylov qutisiga tashlab qo'yasiz. Amerika tarixi tobora ortib borayotgan huquqlarga jumladan ovoz berish huquqiga asoslangan edi. Saylov imkoniyatiga ega bo'lganlar uchun qo'llaniladigan qoidalar 1776 yildan beri keskin o'zgardi, chunki barcha erkaklar teng yaratilgan. Lekin bu tenglik faqat ba'zilarga tegishli edi. Amerika yoshligida faqat 21 yoshdan oshgan oq tanli erkaklar ovoz berish imkoniyatiga ega edi. Biroq mamlakatning kuchli tomonlaridan biri uning o'sish, o'zgarish va moslashish qobiliyatidadir degan fikrga kelindi va qator o'zgarish va tuzatilmalar kiritildi. Misol uchun AQSh konstitutsiyasi 13-chi, 14-chi va 15-chi tuzatishlar fuqarolar urushidan keyin 1860 yil oxirida qabul qilingan. Ular qullikni noqonuniy deb e'lon qildilar va sobiq qullarga fuqarolik huquqlari va saylov imkoniyatini kengaytirdilar. Afroamerikaliklarga ovoz berishning qonuniy huquqi o'rnatildi, ammo ko'plab cheklovlar 1960 yillardagi ovoz berish huquqi to'g'risidagi qonunga qadar ko'plab qora tanlilarni haqiqatda ovoz berishdan saqladi. Unitinchi tuzatish AQSh senatorlarini to'g'ridan-to'g'ri xalq ovozi bilan saylash imkonini berdi. 1913 yilgacha senatorlar tayinlangan. Prezident albatta hali ham xalq ovozi bilan emas, balki saylovchilar kollegiyasi tomonidan saylanar edi. Misol uchun 2000 yilgi prezidentlik saylovida Al Gor xalq ovozini qo'lga kiritdi.
Ammo George Bush saylovchilar kollegiyasining ovozida g'alaba qozondi. 19-chi tuzatish ayollarga 1920-yilda ovoz berish huquqini berdi. Ushbu tuzatish suffragettes xalqaro harakatining natijasida yuzaga keldi. Biroq butun dunyo bo'ylab ayollarning saylovlardagi ishtiroki har doim ham yaxshi bo'lmagan. 1970-yilgacha Shvetsariyada ayollar hali ham ovoz berish huquqiga ega emas edi va 1990-yildan boshlab Kuvaytda ayollar ovoz bera olmadilar. Ayollar va fuqarolar hali ham ovoz berish huquqiga ega bo'lmagan boshqa ko'plab mamlakatlar mavjud. 1971-yilda Vietnam urushi fonida AQShning ko'plab fuqarolari agar siz o'z mamlakatingizga xizmat qilish uchun harbiy xizmatga chaqirilish yoshiga yetgan bo'lsangiz, demak siz ovoz berish uchun yetarli yoshdasiz deb o'ylashdi. 26-chi tuzatish qabul qilindi va ovoz berish yoshi 21 yoshdan 18 yoshga tushirildi. Yillar o'tishi natijasida yana ko'plab davlatlar demokratiyaga o'ta boshladi. Xuddi shular qatorida 1991-yil o'z mustaqilligini e'lon qilgan O'zbekiston ham bor. Mana mustaqil bo'lganimizga ham yaqinda 32 yil to'ladi. Shu yillar ichida mamlakatimizda ko'plab prezident va deputatlar saylovi bo'lib o'tdi. Lekin ungacha O'zbekiston aholisi saylov o'zi nimaligi va nimaga kerakligi haqida deyarli tushunchaga ega bo'lmagan. Sababi demokratiya sharoitida yashamagan. Turli davlatlar istilosi Amirliklar, xonliklarni davrini o'tkazgan va yetmaganiga keyinchalik Sovet ittifoqining sotsializm sharoitida ham yashagan. O'zbekistonning eski konstitutsiyasi 1992-yil sotsializmda demokratiyaga o'tgan davlat uchun ma'lum ma'noda tezlikda tuzilgan edi. Yaqinda esa xabaringiz bor, yangilangan konstitutsiya qabul qilindi va u oldingisidan birmuncha farq qiladi. Misol uchun endi prezidentlik saylovlari har 5 yilda emas, 7 yilda o'tkaziladi va bundan tashqari prezident muddatidan oldin saylov e'lon qilinish imkoniyatiga ham ega bo'lgan. Aynan shu o'zgartirishga muvofiq shu yilning 9-iyul sanasida prezidentlik saylovi bo'lib o'tadi. Ushbu videoda saylovlarning tarixi va qanday kelib chiqqanligi haqida oz bo'lsa-da ma'lumot bera oldik degan umiddamiz. Namoyishimiz sizlarga yoqqan bo'lsa, like tugmachasini bosing va obuna bo'lishni ham unutmang.